Assalomu alaykum, Avtoledi obunachilari. Siz bilan Sevara Ismailova. Omonlikda siz bilan ko'rishib turgandan xursandman. Sal shovqinlarga e'tibor bermaymiz, sababi avtosalonimizni ozgina ta'mirlash ishlari ketmoqda. Bugun biz muxlislarimizning talab va istaklariga asosan Tucson avtomobilining birinchi komplektatsiyasi, ya'ni komfort haqida gaplashamiz. Iltimos qilaman, kanalimga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bizada mana Avtoledi kanalini bir qator kuzatsangiz, u yerda Tucson avtomobilining ikkinchi komplektatsiyasi haqida alohida video syomka chiqarganmiz. Demak, qani, ketdik. Komplektatsiyamiz, demak, ikkinchi komplektatsiyamiz bilan ba'zi bir jihozlardan farq qiladi, lekin kuzov qismimiz bir xil. Faralarimiz mana bunday maxsus diodlardan iborat, asosiy yonib doimo yonib turuvchi chiroqlar va asosiy yorituvchi chiroqlardan iborat tumanniklarimiz. Demak, bu ikkili motor 150 ortiqchaga ega bo'ladi. Balon qismi haqida alohida gaplashamiz, hashtrek funksiyasiga ega. Demak, hashtrekni yaxshi bilamiz biz, yo'llarimizga qalab balonlarimizni avtomatik tarzda avtomobil o'zi moslab oladi desak ham bo'ladi. Avtomobilimizning oldi qismidagi panjaralarimiz qora rangda bo'lib, maxsus yiltiroqlardan iborat emas. Demak, bu ikkinchi komplektatsiyasi oldi ko'rinishda sal farqlanadi. Avtomobilimizning kapot qismi mana ko'ramiz. Bu yerda bizga eng kerakligi, ya'ni avtomobilning yuragi hisoblanuvchi dvigatel joylashgan. Ikkili motor, aytib o'tganimdek, 16 klapanli tor silindrli bo'ladi. Bularda step bo'ladi. Bilamiz, biz step uzilmaydi. Zubchatli remlarga nisbatan ancha mustahkam bo'ladi. Akkumulyator qismimiz, demak, biz bilamiz, avtosalon tomonidan avtomobil akkumulyator qismi uchun 12 oy kafolat bersak, avtomobilning umumiy holati kafolat daftarchamizda alohida ko'rsatib o'tilgan qismlar uchun 3 yil yoki 100 ming kilometrgacha biz kafolat beramiz. Demak, agar bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman, Namangan shahridagi avtosalondan avtomobil xarid qilsangiz, birinchi texnik ko'ruv biz tomonidan sizga sovg'a bo'ladi. Avtomobilimizning eng kerakli joyi bu uning balon qismlari hisoblanadi. Bu harakatlanayotganimizda avtomobilning yumshoq va qattiqligiga ham e'tibor bersangiz bo'ladi. Biz yaxshi bilamiz, inomarkalar uchun balonini almashtirish shart emas, o'zi shunaqa yumshoq balonlardan iborat. Demak, ikkinchi komplektatsiya bilan birinchi komplektatsiyada balon qismida ham farqlanadi. Birinchi komplektatsiyamizda mana bunday shtampovanli diskalardan iborat, bu 17 duyumli bo'ladi. Tormozning sistemi orqa va oldi g'ildiraklarda joylashgan. Biz yaxshi bilamiz, inomarkalarda 3 xil tormozning sistemi mavjud. Biz ABS yaxshi tushunamiz. Lekin bularda BAS, EDF, ABS tormozlari bor. O'sha ABSdan keyin bu EDF turadi tezroq ushlash. BAS tormozlari bu o'sha har xil yo'llarda tog'li viloyatlarga juda ham kor keladi. Demak, bizada hashtrek umuman torga tor deb gaplashdik, kretada umuman boshqa mavzu. Bu 4 ta balonni birdan tortsa, demak, hashtrek bu yo'llaringizga qarab avtomobilni balon qismini taqsimlaydi. Demak, qaysidir tomonga kuchliroq bosim berish kerak bo'lsa, vot hashtrekda mana shunaqa funksiyalari bor. Shtampovanli diskalar ham Tucson uchun yarashgan. Mana biz balon qismiga ham joylashib oldik. Demak, bizda mana bunday torpeda qismimizga yarashib turgan monitorimiz bor. Tucson avtomobilining birinchi komplektatsiyasi komfort bo'lganligi sababli bularda oldi va orqa emas, faqat orqa kameralar joylashgan 40 metrgacha. Mana bu ajoyib chiroyli 7 duyumli monitorimizda bu orqa vid kameralarimiz ko'rsatib turadi. Va rolov qismimiz charmdan iborat. Bu yerda media sistemani boshqarish, telefon uyali telefoningiz orqali gaplashish
tizimlari va cruise control, climate control barcha-barcha jihozlari deyarli joylashgan, bu juda ham qulay. Va panelimizda avtomobilimizni holati bo'yicha ko'rsatib turadi. Bularda 360 gradus kamera bo'lmagan taqdirda ham eshiklaringizni qaysi biri ochiq qolgan, boshqa-boshqa xavfsizlik tizimlari ko'rsatib turadi va balonlaringizning qaysi bir qismida dami ko'proq chiqib ketib qolgan yoki qaysi biri duri qattiqroq damlanib qolgan. Bu qismlarni ham panelda bemalol ko'rishingiz mumkin. Bosib o'tgan kilometringiz, sarflayotgan yonilg'i xarajatlaringizni barcha-barchasini ko'rsatib turuvchi elektronli paneldan iborat bo'ladi. Avtomobilimiz, demak, 6 uzatgichdan iborat avtomat korobka hisoblanadi. Bu ayniqsa hozirgi tirband ko'chalari uchun bizga avtomat korobka ko'proq ma'qul kelib turibdi. Bora-bora dangasa bo'lib boryapmiz, adashmasam. Eshik qismlarimiz ham yumshoq kojadan iborat. Qo'lingizni qo'ygan taqdiringizda ham mana bu joylaringiz botmaydi, xotirjam avtomobilni o'tirib boshqarishingiz mumkin. Bu qismlari ham yumshoq, taraqlab asabingizga tegmaydi. Ozgina yurganingizdan keyin shovqin eshitilib quloqlaringizga yana bir usta yo'q borib ko'rsatishga majbur bo'lmaysiz. Oynalarimiz terlab g'ashingizga tegmaydi. Maxsus terlagan vaqtda isitish tizimlari bilan ta'minlangan bo'ladi. Pastga qarab yuryapmiz. Demak, 7 dyumli ekranimizning past qismida simsiz quvvatlantiruvchi uyali aloqalaringizni simsiz quvvatlantiruvchi panellarimiz va alohida USB kabellarimizni ulash uchun maxsus tugmalarimiz mavjud bo'ladi va bizda stakanlarimiz qo'yish uchun joy, tamaki chekuvchilar uchun maxsus pepinetsa, lekin chekish sog'liq uchun zarar. Bu esingizdan chiqmasin. Bar qismimiz bu juda ham qulay, to'ri keng yoki chuqur emas, lekin juda ham mos. Biz bilamiz, ikkinchi komplektatsiyamiz qismlarimiz mana bunday kichikroq, lekin ikkinchi komplektatsiyamizda bu kengroq bo'ladi. Nima sababdan unda kengroq joylashgan bu qism? Sababi ularda, demak, ruchnoylarimiz ko'tarib qo'yadigan joylarimiz avtomat ravishda bo'lganligi sababli uncha katta joy egallamagan. Bu yerda mexanika, chunki birinchi komplektatsiya haqida gaplashyamiz, bu esingizdan chiqib qolmasin. Sal soddaroq ishlangan, lekin biz haydovchilar uchun kerak bo'lgan jihozlar bilan ta'minlangan. Ikkinchi komplektatsiyamiz komfort desak ham bo'ladi. Yo, bu komfort u high-tech deb aytiladi, chunki panorama tomlari ham mavjud. Qarimiz, demak, ikkinchi komplektatsiyamizda charmdan iborat edi. Bu mana bunday maxsus tekstil materiallardan iborat, lekin bular ham qishda abogrev sideniya deydi, ya'ni qizdiradi. Bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Biz yaxshi bilamiz, bu charmmi, tekstilmi, baribir maxsus o'zimizga yog'ochlik chexollarni sotib olishni tavsiya qilgan bo'lardim. U sog'liq uchun ham juda ham foydali. Va tepa qismga qarab yuramiz. Bu yerda maxsus oynaklarimiz bor, ayniqsa ayollar uchun. Bilasiz, yo'lda ketayotganimizda ham oynakka bir qarab olishimiz kerak bo'ladi. Chiroqlarimizni o'chirib yoqamiz. Achkilarimizni sotib qo'yadigan maxsus futlarlarimiz mavjud. Bu tarafda ham shunaqa. Buni yonib qoldirgan bo'lsangiz, aloqasiz o'zi avtomatik tarzda o'chadi. Orqa o'rindiqlarimiz ham juda ham keng joylashgan. Bu zo'r gap bo'lishi mumkin emas kenglik bo'yicha va 3 kishi bemalol o'tirsa bo'ladi. Mana bunday orqa tomonimizda ham bizda bar qismlarimiz mavjud. Stakan qahvalarimizni qo'yib ishga yo'l olsak bo'ladi. Eng asosiysi bu yerda yosh farzandingiz uchun maxsus yosh bolalar uchun bo'lgan o'rindiqlarni joylash qismlari mavjud. Mana bu yerda maxsus mana bunday, demak, bularni himoya kamarchalari yuqorida joylashgan. Eslatib o'taman, hurmatli obunachilarim, albatta himoya kamarlaridan foydalaning. Sababi buning uchun ham qo'shimcha yaqinda qonun qabul qilinadi. Uni ijrosi sizga jarimasi qimmatga tushishi mumkin. Ikkinchi komplektatsiyamizda shunchaki botsak pultlarimizni avtomatik tarzda eshiklarimiz ochardi. Faqat orqa yuk qismimizga ozgina qarashib qo'yamiz bu tomonni ochish uchun. Demak, bizda asosiy kenglikka ega sportivniy sumkalarimiz bemalol sig'adi, yuklarimiz va mana bunday 100% shu balonlarimiz, zaxira balonlarimiz ham avtomobildagi balonlarga qaraganda 100% mana shunaqa shtampovaniy diskalardan iborat bo'ladi. Bemalol buni o'rnatib, 1-2 kun harakatlansangiz ham bo'ladi. Bemalol bizda agnatushitel qo'yish uchun joylarimiz, maxsus karmanchiklarimiz mana bu yerda.
Buni alohida ko'rsatib o'tamiz. Eng asosiysi ayollarni tugini sig'adi. Bunda demak tugmalarimiz yo'q. Bossak avtomatik tarzda yopiladigan, lekin mana bunday qilib qo'shimcha ushlaydigan joylari bor. Juda ham oson va yengil yopiladi. Mana hashtrek kuzovda ham ko'rsatib qo'yilgan. Bu mavzu haqida gaplashdik. Orqa faralari ham Tucson'niki menga juda ham yoqadi. Nima deb o'ylaysiz obunachilarim? Albatta fikringizni, o'zingizning fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Eng asosiysi omon bo'lishga majbursiz. Bugunga shu edi. Siz bilan Avtoledi da Sevara Ismailova bo'ldi. Albatta kanalimga a'zo bo'ling. Omonlikda ko'rishamiz.